Bu g'irt gandon ekan. Hozir anavi qizni labidan cho'lpilatib o'p turuvdi. Qotag'imni yebsan, yolg'on gapiryapti. Kim yolg'on gapiryapti? Axir hozir tualetda oldida o'pishib turibdi-ku. Mana bunaqa qilib. U bo'lmasida, erimidi, yebamisan san? A, похуй emasmi? Hamma baribir o'pishib yotibdi. Sen uni o'pasan, u meni o'padi, anavi qizlar boshqalarni o'padi. Lekin san g'irt amakansan. Sani от души yaxshi ko'rib qo'yganim uchun keluvdim yoningga. Men bu qodoqqa ishonmaginsan. Sani aldab yana ko'tingga sikib ketadi bu. Basharasini qara. Bu jiyaningni musorga tashlab bo'lardi. O'chir нахуй. O'zingni пиздец manam deb o'ylaysan, lekin bunga qo'toq ham olib kelganing yo'q. Men bu хуёвый uzun olib keldimmi, yiban. Nech pul turar ekan bu pas? 20 mingmi? Yo 25 mingmi? 50 mingmi? E, basharingga sikiy sani. Qara, нахуй man nima olib keldim. Olmoslar, qimmatli taqinchoq, mana носки m ichida ham bor даже. Даже shokolad ham olib kelganman, qara. Men bu qog'oz kerak bo'lib qoladi. Men bu lentalarni ham расход qilib sotib olganman. Tursugim ichida ham narsa bor даже. Sochiga taqadigan mana. Ko'ryapsanmi? Mana plastik karta ham bor даже. Qo'toqqa kulyapsanmi, onangni sikay? O'zing tashog'imni ham olib kelmading-ku. Arzon bir tiyinga qimmat uzuk olib kelgansan. Bir tiyinga qimmat uzuk, 50 minglik uzuk, arzon uzuk. Ko'tingga sikay sani. Qo'yivor, сука. Ajratmaganingdan amini chiqarib tashlardim. Soqolingga qo'tog'im yibban.